Nima uchun o'quvchilar dars qilayotgan paytda diqqatini bir joyga jamlay olmaydi? Xayoli chalib ketaveradi. Chunki buning sababi ularning miyasida dars qilishdan tashqari juda ham ko'p ortiqcha o'y-xayollar, tashvish, qo'rquv, xavotirlar bor. Agarda siz ularni o'tirib yaxshilab tahlil qilib chiqsangiz, ko'rasiz, bu o'y-xayollaringizning ko'pchiligi fake emotions, shunchaki soxta emotsiyalardir. Mana sizga maslahatim. Bir varaq oq qog'oz olingda, hozir miyangizda qanday sizni o'ylantirayotgan xayol, tashvish bo'lsa, hammasini bitta-bittalab yozib chiqing. Yozganda ham shunchaki yuzaki emas, o'zingizdan why, why, why degan savolni so'rayverib, yaxshilab muammoni ildizigacha borishingiz kerak. Misol uchun aytaylik, siz IELTS'dan pas ball olishingizdan qo'rqayapsiz. Yozing: "Men IELTS imtihondan pas ball olishimdan qo'rqaman." Nima uchun pas ball olishdan qo'rqasiz? Buni ham sababini yozing. Chunki pas ball olsam, aytaylik, shu yo'lga kira olmay qolaman. Shu yo'lga kira olmasam nima bo'ladi? Yana yozaverasiz, yozaverasiz, muammoni tub ildizigacha yetib borishingiz kerak. Mana shu tub ildiziga yetib borsangiz, ko'rasiz, hozirgi qo'rquvingiz shunchaki soxta. Aslida u haqiqiy qo'rquv emas, uning sababi boshqa narsa bo'lib chiqadi, yoki o'z-o'zidan sizga solution, yechim keladi. Yozayotgan paytingizda nima qilishingiz kerakligini ham anglaysiz. Ko'rayapsizmi, mana shunday keraksiz o'y-xayollarimiz miyamizga juda ham og'irlik qiladi. Miyamizni og'ritib qo'yganligi uchun ham dars qilayotganda diqqatimizni bir joyga jamlay olmaymiz.